Kramatorskdagi temir yo'l stansiyasiga raketa tashlandi. Qurbonlar 30 ga yaqin. Assalomu alaykum. Ukraina sharqidagi Kramatorsk shahridagi temir yo'l stansiyasiga raketa hujumi uyushtirildi. Oqibatida 30 ga yaqin odam halok bo'ldi. 100 ga yaqin esa jarohatlandi. Bu haqda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning Telegramdagi kanalida e'lon qilindi. Bosqinchilar Krasnomatorskdagi temir yo'l stansiyasiga tochka u raketasi bilan zarba berishdi. U yerda minglab tinch aholi evakuatsiya qilinishini kutayotgan edi. 30 ga yaqin kishi halok bo'ldi. 100 ga yaqin esa turli og'irlikdagi jarohat oldi. Voqea joyida politsiya va qutqaruvchilar ishlamoqda. Rus yirtqich hayvonlari o'z usullariga sodiq qolmoqda. Jang maydonida bizga qarshilik ko'rsata olmay, tinch aholini yo'q qilishmoqda. Bu esa cheksiz yovuzlikdir va agar buning uchun ular jazolanmasa, hech qachon yovuzlikni to'xtatib bo'lmaydi, deb yozadi Zelenskiy. Donetsk Xalq Respublikasi hududiy mudofaa shtab-kvartirasiga ko'ra esa, Krasnomatorskdagi raketa hujumini Ukraina qo'shinlari uyushtirgan. Shtab-kvartira ma'lumotlariga qaraganda, mahalliy aholi evakuatsiya qilinayotgan Kramatorskdagi temir yo'l vokzali hududida hujum uyushtirilgan. Tochka u raketasining bo'laklari esa stansiyaga yaqin joyga qulab tushgan. Unda ta'kidlanishicha, ushbu eskirgan raketa tizimi Rossiya, Donetsk va Lugansk'da ishlatilmaydi, biroq Ukrainada faol foydalaniladi.